Assalomu alaykum kanalimizning aziz obunachilari. Mana sizlarga jannat yo'ri so'layman dedi, so'yla. Qiymadan bundan savol topmaysizlar, va urug'ilarlar xabarlar. Mana paketlarni sizga ketib, qari bosmalar deb kerak kerak ishlar. Qiymadan topmaysizlar bundan savolni. Qani to'sma, va sanga kel, so'yla. I'm going to go to the house. Padmayak to Başladik mı?